Assalomu alaykum. Men Toshkent Davlat Agrar Universiteti qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash va qayta ishlash kafedrasi dotsenti Azizov Aktam Sharipovich bo'laman. Bizning bugungi siz bilan ko'rib chiqadigan fanimiz qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash va qayta ishlashda qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish degan fan bo'yicha fanning birinchi mavzusini o'tamiz. Ya'ni kirish qismi. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, slaydga e'tibor beradigan bo'lsangiz, biz asosiy bugungi mana shu fanimizni asosiy mazmuniga e'tibor beradigan bo'lsak, e'tibor qiling, bu nima bilan? Mana shu atrof muhitni ekologiyasi, atrof muhitni tozaligi, bundan tashqari mana shu atrof muhitimizda mavjud bo'lgan imkoniyatlardan foydalanish haqida ketadi. Ma'lumki, har bir fanning o'zini boshlanishi, uni qachondir bir kirib kelishi fanga, qachondir uni dolzarbligi haqida gapirish muhim vazifa hisoblanadi. Shunday ekan, bugun biz agar e'tibor beradigan bo'lsak, barcha dunyoda kechadigan, nafaqat dunyo, bugungi kunda shular jumlasida respublikamizda ham bo'lib o'tayotgan voqealar, ya'ni mana shu qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish va qayta ishlash bo'yicha qishloq xo'jaligi tubdan o'zgartirish bo'yicha anchagina reformalar o'tkazilmoqda. Shu bilan birga mana shu reformalarni amalga oshirish uchun o'ziga xos ilm, o'ziga xos ilmiy yondashuvlarga biz e'tibor berishimiz kerak. Endi fanning tarixiga qaraydigan bo'lsak, umumiy olganda mana shu qayta tiklanadigan energiya manbalari uzoq tarixga ega. Lekin bugungi kunda biz qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash va qayta ishlashda bu fanni kiritishimizda taxminan 4-5 yilki muddatda. Buni biz kafedramiz a'zolari bilan birgalikda maslahatlashib, mana shu fanlarni dolzarbligi, ya'ni bugungi kunda juda muhim masalalar qo'yilyaptiki, bu ham bo'lsa nima? Mana shu fanlarda nechog'lik mana shu mutaxassislik uchun zarur ekanligini qarab chiqib, qaytadan ko'rib chiqib, chet el adabiyotlarini, chet el mana bu o'quv rejalarini ko'rib, biz mana shu to'xtamlarga kelib, mana shu narsalarga to'xtaldik va shaxsan o'zim mana shu bo'yicha doktorlik himoyasini mana bugungi kunda yoqladim. Mana shu bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari olib borayotganim uchun bu fan menga juda ham yaqin va mana shu fanni kiritishga birinchilardan bo'lib shuni o'zimni hissamni qo'shdim deb hisoblayman. Endi fanga e'tibor beradigan bo'lsak, barchamiz ma'lum. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash deyilyapti. Umuman olganda hammamizga ma'lumki, bugungi kunda umuman saqlash bo'ladimi, qayta ishlash bo'ladimi? Bu yerda eng katta sarflanayotgan xarajatlar nimaga ketyapti? Barchamiz bilamizki, bu energiyaga bog'liq. Ya'ni energiya manbai. Bu xot svet bo'lsin, xot yoqilg'ilar bo'lsin, xot o'sha bizni bugungi kunda qo'llanilayotgan energiya manbalarini qayta tiklanib bo'ladigan sohalar bo'lsinki, hammasi energiyaga bog'liq. Ya'ni energiyaga bog'lab tannar ortib boryapti. Shunday ekan, so'nggi yillardagi mana inqiroz, 2008-yildagi jahon inqirozini oladigan bo'lsak yoki bugungi kunda pandemiya sharoitida barchamizga sir emaski, mana shu iqtisodiy tomondan anchagina qiyinchiliklarga duch kelamiz biz. Va har bir soha singari qayta tiklanuvchan mana shu saqlash, qayta ishlash mutaxassislari ham xuddi shu muammo kelib chiqadi. Shuning uchun zaruriyat. Biz o'ylaymiz, mana shu narsalarni biz oldindan mana qarab, masalan, energiyaga mana shu 2008-yildagi inqirozlardan keyin mana shu nima deymiz, fikrlar kelib, mana shuni bizlar ko'ra bilib, mana shu kafedramiz bilan shu fanni qo'yganmiz deymiz. Endi qarang, bu yerga nimaga e'tibor bermoqchimiz. Oldimizda muhim vazifalardan bittasi shu bo'ladiki, tannar haqida gap ketadi. Agar tannar haqida gap ketadigan bo'lsa, barchamizga ma'lum, bugungi kunda tannarning katta qismini nima? Energiya manbalariga to'g'ri keladi. Mutaxassislar fikriga qaraganda, ishlab chiqarilayotgan mahsulotni bugungi kunda, agar qayta ishlash, saqlashda bo'lsa ham, shuni 25-30%gacha bo'ladigan, ba'zilarda agar termik ishlov beradigan bo'lsak, undan ham katta miqdorda nimaga to'g'ri kelyapti? Mana shu energiya sarfiga to'g'ri kelyapti. Shunday ekan, bugun biz ko'rib chiqadigan narsalarimiz nima ekan?
energiyani tejashimiz kerak ekan. Energiyani tejash desak, barchamizga ma'lum, qayta ishlash yoki saqlash jarayonida qanaqadir nuqsonlar kelib chiqadi, muammolar kelib chiqadi. Shuning uchun biz birinchi navbatda bugun dunyo jamiyatiga e'tibor qilaylik. Dunyo jamiyati bu bilan qanday kelishilayotgan ekan, dunyo jamiyatiga nima ishlar bo'layotgan ekan. Agar shunga e'tibor beradigan bo'lsak, dunyo jamiyatida bugungi kunda mana shu energiya manbalarini yangi turi, ya'ni qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish juda dolzarb bo'lyapti. Endi bu yerda yetakchi davlatlarga qaratiladigan bo'lsak, yetakchi davlatlardan kanishni birinchi navbatda AQSh, undan keyin Yevropa davlatlari, Xitoy, qolaversa bugungi kunda mana shu Rossiya va qo'shni davlatlarimizda ham qayta tiklanayotgan energiya manbalari bilan juda katta qiziqish uyg'onayaptiki, shularni hisobida saqlash bo'ladimi, qayta ishlash bo'ladimi, ulardagi tannarxni pasaytirish, sifatni oshirishga e'tibor qaratilgan. Shuning uchun qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, bizni bugungi kundagi mana shu qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish mavzusidagi foydalanish fani juda muhim va dolzarb deb hisoblaymiz. Endi har bir dars jarayoniga bo'lganligi sababli biz singari biz birinchi navbatda reja ko'rib olamiz. Bu birinchi darsimiz bo'lgani uchun men ko'proq mana shu umumiy axborot, ya'ni informatsiya, ya'ni ma'lumotlarga to'xtalib o'taman. E'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda eng birinchisi qayta tiklanadi, qayta tiklanuvchi va tiklanmaydigan energiya manbalari deyilyapti. Undan keyingisi qayta tiklanadigan energiya manbalarining bugungi holati va qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash va qayta ishlash fanida mana shu yuqorida qo'yilgan qayta tiklanadigan energiya manbalarining vazifasi deb rejani qo'yamiz. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, bugun barchamizga ma'lumki, qayta tiklanmaydigan energiya manbalari nima deydigan bo'lsak, mana e'tibor bering. Birinchisi bu neft mahsulotlari, ko'mir va gaz mahsulotlariga to'g'ri kelyapti. Bu qayta tiklanmaydigan energiya manbai. Endi bunaqa deganimizda umuman bu qayta tiklanmaydigan emas. Bugungi kunda u qanishni bir milliardlar o'tib, millionlar yillar o'tib o'zini tiklaydi, lekin bungacha biz turli xil muammolarga duch keladi. Agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, qayta tiklanadigan, tiklanmaydigan energiyalarni hisobiga agar bugungi kunda butun dunyo jamiyati nima deyapti? 2040-yilga borib, o'zi biz mana shu katta muammolar oldimizda turadi. Nima? Mana shu yer osti boyliklari kamayib boryapti. Buning orqasida qancha siyosiy voqealar bo'lib o'tayapti. Buni barchamizga ma'lum. Mana shu siyosiy voqealarni orqasida nima turibdi? Bizni fikrimizcha, ana shu har bir o'zini davlatini sevgan, o'zini kelajagi, o'zini farzandlarini, kelajagini o'ylagan davlatlar nima qilyapti? Mana shu o'zini yer zaxiralaridagi, yer osti zaxiralarini imkon qadar tejashga yoki ulardan unumli foydalanishga qaratyapti. Shunday ekan, bugungi kunda mana shu Yevropaga qaraymizmi yoki Xitoy yoki Amerika yoki qo'shni davlatlarimizga qaraymizmi? Bular nima qilyapti? Sekinlik bilan mana shu narsani o'rganib chiqib, mutaxassislar fikriga qaraganda statistik ma'lumotlar aytayaptiki, bizda 2050-60-yillarga borib o'ta mana shu neft va gazni zaxiralarini tanqisligini his qilamiz deyapti. Shuning uchun nima qilishimiz kerak? Bular o'rniga butun dunyo yetakchi mamlakatlar shularga katta-katta sarmoyalar, loyihalar o'tkazilib kelinyapti. Bu nima bo'lyapti? Mana shu qayta tiklanadigan energiya manbalarini, yangilarini o'ylab topish yoki borlarini yangiliklar yaratish, o'shani qurilmalarini ishlab chiqish va qolaversa ularni ustiga katta-katta ilmiy tadqiqot ishlarini o'tkazish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Yana qaytarib o'taman. Biz bugungi kunda qayta tiklanmaydigan energiyalarimiz bular neft, ko'mir, gaz ekan. Bularni biz tejashimiz kerak ekan, bulardan biz unumli foydalanishimiz kerak ekan. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, qayta tiklanadigan energiya manbalari nima ekan? Qayta tiklanadigan energiya manbalarini birinchisi e'tibor bering, bu quyosh energiyasi. Keyingisi shamol, bioyoqilg'ilar. Quyosh energiyasini, shamol energiyasini, bioyoqilg'ilarni mana turlarini ko'rsatib o'tilgan. Bundan tashqari biz bu yerda ba'zi asosiy bo'lgan vakillarini keltirib o'tdim. Bundan tashqari bugungi kunda keng qo'llanilayotgan
nima deymiz, energiya manbalaridan bu suv, ya'ni gidro elektrostansiyalar bor, yoki qolaversa dengiz, okeanlarni atrofida yashaydigan aholi uchun o'rda dengizni kelishi, qaytishiga mo'ljallangan elektrostansiyalar bor. Undan tashqari yer osti suvi qaynoq suvlardan geotermal energiya deydi. Ulardan ham foydalanish. Bularga agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, qaysi davlatlar misol uchun bulardan ko'p foydalanadi, qaysi davlatlar kam foydalanadi deyotgan bo'lsak, biz bu yerda asosiy bizga, ya'ni O'zbekiston uchun yaqin bo'lgan turlarini ko'rsatdik. Endi agar biz butun dunyo bo'yicha agar qaraydigan bo'lsak, mana shu qaysidir mamlakatda o'zini yashayotgan iqlim sharoiti va joylardan kelib chiqib bu qayta tiklanadigan energiya manbalar u yoki bu turga o'zgarishi mumkin. Misol keltirib aytamiz. Misol uchun mana bu yerda ko'rsatilmagan geotermal energiya. Geotermal energiyani bizni barchamizga ma'lum Islandiya poytaxti Reykjavik'ki Islandiya davlatida mana shu qaynoq suvlardan juda katta miqdorda ular foydalanishadi. Ular o'zida ishlab chiqarilayotgan energiyani hattoki 30-40%gacha mana shu qaynoq yer ostidan qaynab chiqayotgan qaynoq suvlardan foydalanar ekan. Xuddi shunday mana Rossiya davlatini Kamchatka guberniyasida yoki viloyatlarida xuddi shunaqa joylar ham mavjud. Bundan tashqari biz chet ellarda bo'lganimizda o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik, xususan mana shu Koreya davlatida ham ularda ham mana shu suv ostida qaynoq suvlardan foydalanilayotganini ko'rganmiz. Yoki bo'lmasa boshqa davlatlar suv atrofida bo'layotgan davlatlarga xususan o'sha Amerikani o'zida ham oladigan bo'lsak, ularda ham nima qilishyapti? Mana shu suvdan juda yaxshi foydalanyapti. Yoki bo'lmasa uzoqqa bormaylik, qo'shnimiz Tojikistonda mana shu gidro ya'ni suvdan, suv energiyasidan unumli foydalanish bo'lyapti. Endi biz nima uchun bu yerda men hozir aytib o'tdim, bizga eng yaqini deganlarimiz birinchi navbatda har bir davlatni o'zini potensiali kelib qaraydigan bo'lsak, hozir mana bu yerda biz bir narsaga e'tibor beraylik. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana ko'rsatilgan qaysi analarda borib qarang. Masalan, mana 2000-yilda buniki 2005-yilda mana 500 megabayt bo'ladigan bo'lsa, mana 2000 davlat yillar o'sishi bilan mana 50-yilga borib o'sha hajm 300 ga yetishi aniqlangan. Bundan tashqari e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda e'tibor bering, mana turlari ko'rsatilgan, turlari ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda biomassa, kichkina gidroelektrostansiyalar, geotermal yoki shamol yoki quyosh energiyalar va ularning qaysi biri keng qo'llanilishi ko'rsatilgan va davlatlar yetakchi davlatlar ko'rsatilgan. E'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda eng katta qo'llanilayotgan butun dunyo bo'yicha eng ko'p energiya qayta tiklanuvchi energiya manbayini e'tibor beradigan bo'lsak, qaysi davlat ko'proq ishlab chiqarishi, bu yerda dunyo bo'yicha eng ko'p ishlab chiqariladigan energiya turi shamoldan olinar ekan. Shamol energiyasi. Shamol energiyasidan foydalanilar ekan. Bundan tashqari, bu yuqorida aytib o'tganimdek, mana bu yerda ko'rsatib o'tmoqchi bo'lganimiz, bu yerda ikkinchisi misol uchun quyosh, quyosh energiyasi va uchinchisi bioenergetika. Bizlar buni har bittasiga hozir to'xtalib o'tamiz, qaysi biri qanaqa xususiyatga ega va keyingi slaydimizga e'tibor beradigan bo'lsak, barcha davlatlar singari respublikamizda ham mana shu respublikamiz prezidentining qarorlari, mana qarorlarini ko'rinib turibdi. Bular barchasi nimada? Qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish va bu yerda mana iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning samaradorligini oshirishda energiya tejovchi texnologiyalar joriy etish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish qarorlari. Bundan tashqari mana bu yil o'zlaringiz ko'rdingiz, joriy yilning 20-yilini fevral oyida Prezident Fanlar akademiyasi olimlari bilan uchrashganlarida ham xususan shirda aytib o'tdilarki, nima bizda qayta tiklanuvchi energiyalari shunchalik kammi? Bulardan foydalanishni biz yaxshilab yo'lga qo'yishimiz kerak degan iboralarni ishlatib o'tdilar. Bu nima? Bu bizga o'xshash mana biz singari mana shu soha mutaxassislarini oldida juda katta nima vazifalar qo'yadi. Bundan tashqari mana bizda talabalarimiz, bakalavriatlarimiz, qolaversa magistrant va doktorantlarimiz ham mana shu ishlash paytida mana shu ilmiy tadqiqot qiladimi, boshqa ishlar olib borishda
mana shu narsalarga juda katta e'tibor berish kerakki, buni hozir jihatlari haqida yana to'xtalib o'tamiz. Endi mana har bir boya yuqorida aytib o'tdim, har bir davlatni o'ziga xos, o'zini iqlim sharoitidan, geografik joylashuvidan kelib chiqib, mana bu yuqorida ko'rsatgan qayta tiklanadigan energiyalarni turlarini o'ziga ishlab chiqarishga yo'lga qo'yish kerak. Buning uchun mana shu har bitta davlatdagi potensial, biz endi bir de potensial dedik. Bu nima? O'sha energiyani ertaga xomashyo bazasi deymizmi, o'shani imkoniyatlari deymizmi? Shundan kelib chiqqanimizda agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, respublikamiz uchun mana men qizartirib qo'yganman, eng katta energiya turlaridan respublikamiz uchun birinchi o'rinda bu quyosh. Bizning respublikamizda eng katta imkoniyati bor bu quyosh hisoblanadi va e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkinchisi biomassa energiyasi hisoblanadi. Endi buni afzalliklari haqida hozir yana to'xtalib o'tamiz. Quyosh energiyasini siz hammamiz bilamiz. Quyosh energiyasi mana bugungi kunda maxsus priborlar, maxsus nima deydi, moslamalar yordamida bu quyosh energiyasidan boshqa energiya manbalariga o'zgartirish usullari mavjud. Ular haqida biz yana keyingi darslarimizda to'xtalib o'tamiz. Endi biz e'tibor beradigan bo'lsak, bugungi kunda mana shu yuqorida aytib o'tgan qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish bilan biz nimaga erishamiz? Bu fanni nechog'li muhimligini agar e'tibor qilib aytib o'tadigan bo'lsak, birinchi navbatda biz nima bundan olamiz? Birinchisi, buni biz yer osti qazilma boyliklarini asraymiz va kelajak avlodga qoldiramiz. Ikkinchisi, atrof muhit ekologiyasi. Atrof muhit ekologiyasini asraymiz. Atrof muhitni ekologiyasi. Uchinchi, qayta tiklanuvchi energiya manbalarini saqlash va qayta ishlashda unumli foydalanish bilan yuqorida aytganimizdek tannarxni kamaytirib o'tamiz. Keyingisi, qishloq xo'jalik mahsulotlarini tannash pasaytirishda bo'yicha ko'nikmalar hosil qilamiz. Endi yana bu yerda asosiy qayta tiklanadigan energiyalarga keladigan bo'lsak, biz hozir aytib o'tdik ekologiya. Nimasi bilan ekologiya? Siz bir narsaga e'tibor bering, mana bugun agar biz qayta tiklanadigan energiya manbalarini olishda qayta tiklanmaydigan energiya manbalariga taqqoslaydigan bo'lsak, bu yerda birinchi navbatda mana shu atrof muhitni asrash turibdi. Yerosti zaxiralari bu mayli keyingi navbatda bo'lsin ham. Birinchisida mana e'tibor bering, ekologiya bugungi kunda juda qattiq standartlar, talablarga duch kelyapti. Shulardan endi bugun biz mana ko'rsatib o'tdik, shamol. Birinchisida quyosh bo'ladigan bo'lsa respublikamizdagi potensial, ikkinchisida shamolni qo'ydik va uchinchisida bioyoqilg'ilarni qo'ydik. Bularni ichidan sizga hozircha nomidan ozgina notanish bo'lib turgan bioyoqilg'i haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Negaki bu umumiy termin hammaga ham ma'lum emas. Bunga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bioyoqilg'ilar asosan mana shu biologik o'simliklardan, biologik qolaversa qishloq xo'jaligida yetishtirilayotgan mahsulotlardan olinayotgan yoqilg'ilar. Bioyoqilg'ilarning o'zi bu 3 turga bo'linadi. Nima uchun bunga to'xtalayotganim, buni o'zini keng qamrovli vakillari bor. Bioyoqilg'ilarning o'zi 3 turga bo'linadi. Birinchisi, bu bioetanol yoki bo'lmasa buni texnik spirt deyiladi. Bugungi kunda dunyo miqyosida juda katta miqdorda bioyoqilg'ilardan foydalanyapti. Bu birinchi navbatda texnikada qo'llanishi bilan nimaga olib keladi? Texnikada qo'llanishi bilan agar biz taqqoslaydigan bo'lsak, benzin yoki neft mahsulotlarini yoqqaniga nisbatan atrofga tashlanayotgan zaharli nima deymiz, zaharli moddalarni tashlanishi 30-40%gacha kamayishi ta'kidlanmoqda. Bioetanol suyuqlik. Men o'zim shu bilan xususan mana 20 yildan beri shug'ullanib kelyapman va men o'ylaymanki, bioetanolni respublikamizda juda ham kelajagi porloq yoqilg'ilardan bittasi. Ikkinchisi, biogaz. Biogaz siz ommaviy axborot yoki internet tarmoqlaridan ko'ryapsiz, eshityapsiz. Biogaz bilan ham dunyo bo'yicha juda katta biogazdan foydalanish ishlari olib borilmoqda.
Shulardan misol uchun Germaniya Yevropada oladigan bo'lsak, qolaversa xususan Amerika va biogaz bu yetakchi mamlakatlarda juda ham katta sarmoyalar xarajat qilinib, mana shu loyihalar bajarilib, tadqiqotlar bajarilib, biogazdan foydalanilyapti. Menga afsuski, bioetanol ham, biogaz ham va keyingi vakiliga ham to'xtalib o'taman. Respublikamizda tadqiqotlar bajarilyapti, tadqiqotlar bo'lyapti, lekin buni ishlab chiqarishga joriy qilish bo'yicha hali yetarlicha ishlar olib borilmagan. O'shaning uchun ham ko'rdik yuqorida prezidentimiz qolaversa hukumatimiz tomonidan bir qancha farmoyish va qarorlar ishlab chiqarilyaptiki, bularni biz joriy qilish vaqti keldi. Vaqti keldi. O'shaning uchun biz buni ustida ishlashimiz kerak. Keyingisiga to'xtalaylik, biogaz bo'yicha bo'ladigan bo'lsa bizga bu hech qanaqa nima deymiz, hammamizga ma'lumki, chorva mahsulotlari bizda yetarlicha bor, chorvachilik masalan qora mol deymizmi, qo'y deymizmi yoki tovuq deymizmi, bularni biz rivojlantiryapmiz. Bular yana rivojlanadi. Lekin bularni rivojlangandan keyin o'sha chiqindisini to'g'ridan-to'g'ri qo'llagandan ko'ra biz mana shu chiqindi, ya'ni ularni gumusidan olib chorva mahsulotlari chiqindidan biogaz olish yoki qolaversa mana shu atrofdagi biologik chiqindilarni olib undan biogaz ishlab chiqarishimiz juda ham kelajakka katta imkoniyatlar yaratib beradi. Ular haqida yana to'xtalib o'tamiz keyingi darslarimizga. Keyingisi biodizel deymiz. Biodizel bu ham o'z navbatida asosan mana shu moyli o'simliklardan olinadigan texnik moy. Biz goh paytlarda mana shu axborotlardan yoki bo'lmas tarmoqlardan o'qib qolamiz. Mana bu davlatda, bu davlatda mana shu restoranlar yoki choyxona, oziq-ovqat tayyorlaydigan korxonalardan chiqadigan moydan avtomobilda yuratgan ekan. Da, bu narsa sekret emas, bu bor. И shu sababli masalan men bitta davlat, Amerika davlatini ta'kidlab o'tmoqchiman. To'g'ri, Yaponiya davlatini. Yaponiyada mana shu biodizelni olish suv o'tlaridan tashkil etilib, biodizel olinib, mana shu narsani joriy qilish yo'lga qo'yilgan. Ko'rdingiz, mana shu uchta turini aytib o'tdim. Biodizel, biogaz va bioetanol bu mana shu biologik yoqilg'ilarga kiradigan vakillari edi. Mana bugungi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugungi darsimizda birinchi darsimizda umumiy e'tibor berilayotgan narsa nimaga bo'ldi? Mana shu qayta tiklanadigan energiya manbalaridan qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash yoki qayta ishlashda qo'llasak, bizga ertaga qanaqa natijalar olib kelish mumkin, nimalarga olib kelish mumkin, qaysi unumli foydalanishimiz uchun qanaqa turtki bo'ladi. Shu uchun bu fanni biz dolzarbligini muhim deb hisoblaymiz. Bundan tashqari mana shu bizda bakalavriatlarimiz, magistrlarimiz qolaversa tadqiqotchilarimiz mana shu qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan o'zini o'tkazayotgan tadqiqotlariga yoki saqlash, qayta ishlash bo'yicha bo'layotgan jarayonlarga foydalanishdan katta ahamiyatga ega deb hisoblaymiz. Bugungi birinchi darsimiz, ya'ni kirish darsimiz tugadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, pastda ekranda turgan slaydga, tarmoqqa murojaat qilishlaringiz mumkin. Biz javob berishga tayyormiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.